Futbol olamida o'ziga xos taktikaga ega hujumchilar juda ko'p. Ammo ular orasida Zlatan Ibrahimovichning o'rni bo'lakchadir. Zlatan Ibrahimovich 1981-yil 3-oktyabrda Shvetsiyaning Rosengård shaharchasida Yugoslaviyalik emigrantlar oilasida dunyoga kelgan. Yoshligidan futbolga ishtiyoqi baland Zlatan 12 yoshidayoq Shvetsiyaning Malmö klubida to'p sura boshlagan. 1999-yildan esa ushbu klubda asosiy tarkibda o'yinlarda ishtirok etadi. Uning qobiliyati va o'yin uslubini qadrlagan Gollandiyaning Ajax jamoasi uni 2001-yil 7.8 million yevroga sotib oladi. Ajax jamoasi u klubda o'ynagan paytda qatorasiga 2 marta mamlakat chempioni bo'ladi. Tez orada Zlatan Ibrahimovichni sotib olishga tayyor klublar soni ko'payib boradi. Va 2004-yil Ibrahimovich 16 million yevro evaziga Italiyaning Juventus klubiga o'tadi. Shu yil Juventus mamlakat chempioni bo'ladi. 2007-yildan 2012-yilgacha u Yevropaning eng kuchli klublari, xususan Milan, Internacional, Barcelona klublarida eng qimmat va eng kuchli hujumchi sifatida to'p suradi. 2012-yil esa Zlatan Ibrahimovich Fransiyaning eng boy va eng kuchli klubi sanalmish Paris Saint-Germain klubiga 60 million yevro evaziga o'tadi. Klubning Zlatan uchun sarflagan pulining umumiy miqdori esa 171 million yevroni tashkil etadi. Futbol tarixida Di Mariyadan keyin ikkinchi eng qimmat futbolchi Zlatan Ibrahimovich hisoblanadi. Jean-Pierre Papin Zlatan Ibrahimovich haqida shunday deydi: Fransiyada juda ko'pdan buyon bunday futbolchi bo'lmagandi. U hujumchilarning eng yaxshisidir.